Assalomu alaykum alaykum hafta obunachilar, sizlarga ya Captiva Malibu ullu motorlar moyiydi degan problemalaringizni вообще hal etib tashladim. Nima hal etdim? Sizlar ullu motor bo'lgandan keyin nechik moy solishni bilmay yurganlar uchun moylarni Dada Xo'ja zo'rini topdim. Umuman Xorazmda sir sanoat yashirinib yotgan katta bazadagi moyxonani topib obunachilarimga aytdim. Agarda kim kattadagi объем dagi moy biznesini qilaman desa, ustaxonalari bo'ladigan bo'lsa, прямо o'zini aloqaga chiqsangizlar, оптом deb berar ekandan, короче, доставка xizmatlarini ham qilib berar ekan. Men o'zim qo'yadigan mashina mayna ish Aptolni qo'yamiz, постоянно. Genesis degan Aptol. Bu чистый российский, shuning buka mashinalarga qo'yiladigan Aptol. Ne deysizlar? Sizlar hozir katta bazasini ko'rsatamiz. Ichiga kiramiz sizlar bilan. Ichiga kirsak, shuning katta склад bazasi bor ekan. Bu Bobur akam bo'ladi. Menga постоянно moy yetkazib beradi. Bobur aka, qandaysiz? Yaxshi, rahmat og'a. Charchamasdan. Charchamasdan. Bo'lyapti. Qani endi faqat bizni mashinaga moy berasiz zo'ridan. Bo'ldi og'a. Bir obunachilar xalqimizga katta объем dagi biznes qiladiganga tushuntiring moylaringizni. Mana xo'p, Finlyandskiy avtolarimiz bor 0 ga 20, 5 ga 30, 10 ga 40. O'zimiz mana российский lar bor 5 ga 30, 10 ga 40. Buni hamma pozitsiyasidan bor. Lyuks bor, mana hamma taniydi. Xo'p, endi bizda aksiyalar ketyapti. Genesis Teboil olganlarga Maldiv orollariga, Umraga bir kishilik, ikki kishilik iPhone 18 Pro Max, iPhone 17 beriladi. Холодильник, har qanday бытовой texnika, yana qo'shimchasiga спальный garnitur ham qo'yganmiz. Shu litrajlariga qarab, biz litrajlarni ham xudo xohlasa qo'yib boramiz. Qancha litr olsak, nima berilishini qo'yamiz. Narxlari shu скидка da 25% qilib beramiz. Muhlat ham beramiz. Bir oyda masalan yopadigan bo'lsa, bir oydan keyin сразу misol Umraga ketaman desa, Umraga ham jo'natamiz. Qarang endi. Скидка qilib beraman dedingiz. Donaga sotganda bo'ladimi yo оптом olish kerakmi? Olaveradi. Masalan, 250 litr olsa, 260 litr mana bu avtolimizdan yoki bundan yoki bundan yoki bundan oladigan bo'lsa, 260 litr biz gaz plita berishimiz mumkin. И Samsung A17 berishimiz mumkin. 260 litr olsa. Ha, 260 litr. Bu degani bu bochkadan bitta olib, yoniga yana 45 litr olsa bo'ldi. Muammo yo'q, beramiz. Hammasidan bor mana. Endi hammasi cheklanmagan miqdorda bor. Cheklanmagan miqdorda, ha? Ha, nomerlar qo'yib qo'yamiz. Оптом bo'lishi kerak. Bu Чистый заводской hammasi. Xudo xohlasa. Заводской. Hali, ha. Telefon nomeri aytib keting. Telefon nomerlarimiz 93lik 500 421 53 00. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 93lik 93lik 421 53 00. 53 00 ha? Bobur aka o'ziga aloqaga chiqasizlar. Katta miqdorda olaman desanglar, mana eng zo'rini arzon qilib beraman. O'zingizga прямо aloqaga chiqib savdolashaveradi. To'g'rimi? Agarda mendan mashina olganlar kelib solaman desa, bir bitta ikkita ham beraverasizmi? Beraveramiz. Bo'ldi, tamom. Obunachilar, ko'rdingizlar, eng arzon narxda чистый original Aptonni Bobur akamdan shu ikki dona, bir dona olishlaringiz ham mumkin. Faqat u cheklangan miqdorda beriladi. Подписчик larga xolos faqat. U bitta Подписчик larga, Sizni bu faqat Oligarx Avtoni подписчик lariga bulardan bir dona, ikki dona berar ekan. Qilgani katta miqdorda bo'lishi kerak. Ha. Ko'rdingizlar, obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.